yarim stakan iliq suv yaxshilab aralashtiramiz un solamiz unimizni albatta elab elab solishimiz kerak yarim choy qoshiqda разрыхлитель разрыхитeль xohishiga qarab lekin solganinlar yaxshiroq yaxshilab bir xil massa hosil bo'lgunicha aralashtiramiz endi hidsiz o'simlik yog'i 3-4 qoshig'ida solamiz yog' aralashib ketguncha yana yaxshilab aralashtiramiz endi qolgan unimizni solamiz un taxminan ikki ikki stakanda to'la un ketadi o'rta yumshoqlikda xamir qilamiz xamirimizni yaxshilab dumaloq zuvala qilib ustini yopib xamir oshirishga qo'yib qo'yamiz issiq joyga xamirimiz oshgunicha xuddi shunaqa sovuq yoki kefir karobkalaridan qolip yasab olamiz ikkiga bo'lib teng qilib kesib olamiz o'zimizga kerakli razmerda 10 sm yoki 8 sm atrofida kesamiz bo'yini agar bunaqa karobka topa olmasanglar oddiy karobkadan ham bemalol foydalansanglar bo'ladi xuddi shunaqa qilib dumaloq qilib aylantirib pishiradigan qog'ozga yoki zar qog'ozga o'rasanglar ham bo'ladi pergament qog'ozi yo'q bo'lsa mana qolganlarga zar qog'ozdan o'rab ko'rsatdim xamirimiz bu arada oshib chiqadi xamirimizni stolimizga unlab yoyishni boshlaymiz yoyayotganda ham ko'p un qilib yubormanglar boshida ozgina un keyin ozgina unni kamaytiramiz xamirimizni taxminan yarim santimetr atrofida yoyishimiz kerak Juda ham yuqqa yoyib yormanglar. kesayotganimizda mana ko'rib turganiglardek ikki ikki santimetr atrofida lentalarga kesib olamiz endi tayyorlab olgan qolipchalarimizga sekin bir chekkadan o'rab chiqamiz manda xamir ozgina sal yuqqaroq bo'ldi lekin sizlarda yarim santimetrdan yuqa bo'lmasin Men ozgina singib ropishishini xohlaganim uchun xamirini juda ham qalin tayyorlamadim xuddi videoda ko'rib turganingldek qilib qavat qavat qilib o'rab olamiz hammasini patnisga terib o'n o'n besh minutga tindirgani qo'yib qo'yamiz bu orada yog'imizni qizdirib olamiz qizib turgan yog'imizga pastroq olovga solamiz baland olovga solsanglar tez qizarib ichi pishmay qolishi mumkin judayam baland bo'lmasin olovig yog'inglar qizigandan keyin pasaytirib biroz solinglar qizarib chiqqan trubcizni aylantirib turganimizdan keyin cho'vliga olib yog'larini yaxshilab siriqtirib olamiz pishgan trubochkaarni ichidan qolib osongina ko'chib chiqadi pishirib bo'lganimizdan keyin hammasini shakarga botirib olamiz yoki сахарный pudra sepsana ham bo'ladi bolalar ayniqsa buni juda judayam mazza qilib yeyishadi ertalabki nonushtalarga tayyorlab bersanglar mazali bo'ladi hammasini xuddi shunaqa qilib shakarga botirib olamiz ichiga xohlaganlar murabbo xohlaganlar krem qilib dasturxonga tortishinglar mumkin yoki umuman hech nima solmasdan ham tortsanglar bo'ladi lekin ichiga krem qilganinglar juda yam chiroyli hamda mazali bo'ladi xohlagan kreminlardan qaymoqli krem shanti krem yoki zavarnoy kremdan ham tayyorlasanglar bo'ladi mana rubочmiz tayyor juda judayam mazali ishtaha ochar bo'ladi ishlatgan qoliplarimizni salafanga solib kerakli joyiga olib qo'ysak keyingi safar yana bemalol boshqatdan foydalanishimiz mumkin bu qolipimizni gaz duxovkasida ham pishirsak bo'ladi yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar